O'zbeklar, Arman, o'zbeklar. O'zbeklar? O'zbeklar. Mana o'zbeklar. O'zbeklar, Arman. Voy shahri yordi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hozir men Arman bilan uchrashgan ketaman, lekin kunni boshlanganini qaranglar. Aytlandar g'ini mashinam oldida. Atay. Mana senga kunni boshlanishi. Ko'rasizlar. Wow. Zo'r lekin. Lamborghini bunaqa joyda kam ko'rasan lekin. Kam ko'rgan. Bayma ol keldi-da mana Arman, mana bitta qizning yuzini qaranglar. Mana zo'r magazinda lekin. Magazinda nima qanaqadir attraction degani bu zo'r. How are you? Good. Ko'zlarini qaranglar. Come on. Yeah. How about you? Wo, ko'zini qaranglar qizil. Yes, how are you? 100 dirham ekan, $30. Kirib aylanib chiqish yo'q, qo'rqinchli ekan. Halloween ko'rasizlar, tepasini qaranglar. Lekin buni ropa haligacha narsalar sotilyapti. Ah, mana qaranglar. Вообще, lekin. Zo'r? Zo'r, o'cha chekigini. Ya, zo'r. Svolich. A few moments later. Mana fitolga keldik, Arman bilan salom alaykum aytdi. Salom, yaxshimisiz? Dit zo? Hij doet de schern, hij doet de baiga. Hij is zo moeilijk, hij is zo moeilijk. Hij is zo moeilijk. Orkamde, Maserati, Levante dit. Ja. Mijn boschlijn is naar de toerist op gezminder gaan. Die met prijs om mijn dollar. Leek hem als wat te otteren. We zullen het mensen in de koers willen. Ja. Boschlijn is niet zo. Dat is echt niet goed. Ama carbon fiber Salonning ichki ko'rinishi. Vau. Birinchi marta Dubayga mashhur Levante'ning ochilishi bo'lganda chaqirishganda borgan edim. 4 yilmi, 3 yil oldin bo'ldi. Mana g'ildiraklarga e'tibor beringlar. Bagajnik, mana bagajnik, bagajnik ham ancha-muncha kattagina ekan. Da. Lekin kattaroq, lekin chetlari kichkinaroq. A few moments later. Azgina vaqtdan keyin City Walk'da zo'r bo'lgan Maserati eventiga keldi, yig'ilishiga. Endi bu spetsialni chaqirilgan odamlar ekan, biz ham qanaqadir yo'lni topdik, endi o'tib turib kelyapti, bilasizlar-ku. Mana bitta Maserati Levante turib, mana ham Maserati MC12 ekan, MC12 deydi. Mana ko'rasizmi? Formula 1da chiqadigan mashina, ajoyib lekin. Wow. Hop, mana bitta ikkita Maserati, mana mashinalar drifting qilishyapti. Demak, mana bunda xolisiga gap qilaman bu yerda. Hozir driftingni tomosha qilamiz, ajoyib bo'lsa kerak, lekin spetsialni suv sepishgan ekanda mashinadan sachragani ko'rinish uchun. Man, zo'r. Zo'r. Boshlandi, hozir ko'ramiz. Вообще ю. Вау. Ту куйшотда хол бўлиш керак экан, машина сирпанчиси шу. Вау, мана енгиси бошланди, сув тепилгандан кейин. Thank you.
Bir adam var çocuk oynarken. Demi az yine vaktten ki ben bitti parat borçlandı. Bir akı geldi. Yine kayıtıp City Walk'ı bir kısmı ge. Şarik tarikatı çıkışı battı. Tek de tek yapalım. Bana bu maskeler para deyken de. Tasarruf kadarıyla. Oh, kanın ne madar bu arada. Ket battı. Laurentina ne de bay? Laurentina. Porn linguisi. Ne mi böyle? Ne madar show böyle de hazır. Arman? Show böyle de. Zor. Zor. Telefon şirası. Karev yakka. Svalıç. Svalıç. Sen Svalıç. Svalıç. 19. asırga çık kaldı. Arman hem video kapattı de. Nereye gideyim ben? Svalıç. Ben nereye gideyim? Açıdan nereye gideyim bunu? Vay bu muhabbet kahvası olup gitti bir anı. Kutuma gelmeyelim buna kadar nasıl boşuna. Zor çıktı şu joya karayla, o uçu attı. Zor? Armanga yoqdi. Zor. 1 2 3 boshladi. Ux. Yaxshi. Böyle kuda darab ketib atdı. Böyle tugadi, tomosha tugadi. Ay ay, kemada kelishgan ekan bular. To'g'ri so'zim bir turist ekspomi. Spelama? O'zbela, o'zbela. Spelama? O'zbela, o'zbela deyishdi. Arman ham eshitib qoldi, o'zbekmi dedi. O'zbela, Arman, o'zbela. O'zbela? O'zbela. Mana o'zbekla, o'zbekla Arman. Voy sharri yordi. Sharri yordi. O'zbekla sharri yorishdi. O'zbekla. O'zbekla. Arman Ferrari. Zo'r. Ferrari 488 Spider o'rgimchak ekan. Mana ochu. Ko'rasizlar? Nimadir yotibdi mashinaning ichida. Vau.
Salonni qaraylar. Hayır. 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 Hayır svolich. Hayır svolich. O'zbeklarmi? O'zbeklarmi? Mana ketdi arman metroga tushib ketadilar, bu ham ketdi. Svolich. Demak, vlog tugatadigan payt bo'ldi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalga yangi bo'lsanglar, obuna bo'linglar, podpisatsiya qilinglar, qo'ng'iroq belgisini ham yoqib qo'yinglar, i Telegramdagi kanal unga ham e'tibor beringlar. Siz bilan keyingi vlogda ko'rishguncha, xayr hammaga, omad, kuningiz cheki bo'lsin.